assalomu alaykum qadrli aziz suhbatdoshim e, Xarakterda ham kasalligi bo'ladimi xarakter kasalligi bilan qandli diabetni e, qand kasalligini nima aloqasi bor degan savolni berayotganlaring aniq bir, bir inson bilan ikkinchi insonni farqi uning fikrlashida uning dunyo bilan munosabatida o'zi bilan munosabatida xuddi o'sha munosabat xarakterning nuqsoni o'sha insonni jarohatlaydi o'sha insonni kasal qiladi o'sha insonni hayotda sog'lom ruhiyati sog'lom tanasi sog'lom yashashiga to'sqinlik qiladi nima uchun ba'zi insonlar umri davomida qandli diabetga uchramasdan o'tib ketadi nima uchun ba'zi insonlar qandli diabetga uchrashadi juda ko'pchilik aytishi mumkinki bu avlodimizda bor e, otamiz bo'lgan ekan amakimiz bo'lgan ekanlar onamiz bo'lgan ekanlar nimaga bitta otadan bitta onadan 7 ta farzand tug'ilib uni ikkitasida qandli diabet bor qolgani sog'lom nima uchun nima uchun ya'niki o'sha oilani muhitidan kelayotgan qandli diabetga moyillik beruvchi xarakter tizimi ikkita insonni jarohatladi qolgan ikkita inson esa o'zini olib qochib qutuldi desak bo'ladi ya'ni qandli diabet xarakter kasalligi ekan bu qanaqa xarakter bu ikki xil xarakter bittasi ichiga yutaveradi ichiga yutgani oqibatida qand miqdori organizmda ko'tarilib ketadi bu stresslar hayotida bo'lib o'tgan qo'rqinchli og'ir musibatli vaziyatlar xarakteri og'ir inson bilan birga yashash yoki o'sha insonni o'zini xarakteri o'zini yeb bitirishidir jahl ichki urushlar insonni ichidan o'z o'ziga yoqmasligi birovlarni yoqtirmasligi sal narsaga asabi qo'zib ketishlari hammasi qandli diabetga olib boradigan sizni yetaklaydigan yo'l hisoblanadi xarakter kasalligining qanday turlari bor nima uchun faqat qandli diabet qandli diabet emas qandli diabetga olib keluvchi va undan keyin ham olib ketuvchi bir necha kasallik turlari bor masalan semizlik bu kasallik semizlikka ke olib ke kelayotgan yo'l esa o'sha insonni o'z ishtahasini yeyish tartibini harakatlantirish harakatlanish tartibini o'zi istaganchalik amalga oshira olmaslik ba'zan esa o'zi istamaydi ham istaklar ketidan quvadi yeyishni ketidan harakatsizlikni ketidan jahl qilib soatlab miyasi bilan urishi ketidan quvadigan kasallik avval semizlik ko'rinishida ro'yobga chiqadi bu semizlik mana shu bel aylanasini o'lchamini hisoblaganingizda ayollarda sakson to'rt santimetr erkaklarda to'qson to'rt santimetrdan ko'p bo'lishi qatli diabetga ya'ni insulinga rezistentlikni ortishi kabi holatlar metabolizm buzilishi kabi holatlarga olib keladi demak boshlang'ich qadam bu semizlik undan keyingi qadam bu o'sha insonni e, har bir hujayrasidagi metabolizmni buzilib ketishi va qandli diabet endi qandli diabet yetalab ketadigan keyingi qadamlar bu yurak ishimik kasalliklari bu e, yurak qon tomir kasalliklari e, organizmda o'sha e, yog'larni organizmdagi metabolizmni to'g'irilay ololmagan organizmni qiynalib ketishi geçişi. qiynalib ketishini bir so'z bilan biz qon e, bosim kasalligi deb ataymiz qon bosimdan qutula olasizmi qandli diabetdanchi yurak ishim kasalligidanchi nahotki shu e, ishni qilsa bo'ladi nahotki dori ichmasdan qon tomiringizni ichidagi xolesterinni miqdorini dori orqali kamaytirmasdan ham qondagi qandni miqdorini tushirish mumkinmi albatta mumkin albatta mumkin agar siz xarakteringizni o'sha jahlni qandli diabetni mexanizmini ushlab turuvchi unga поддержка beruvchi uni qo'llab quvvatlovchi Iı, xarakter sistemangizni o'zgartirsangiz yashash tartibingizni o'zgartirsangiz va harakatlanish tartibini o'zgartirsangiz man javob beraman javob bera olaman sizni qand miqdoringizni yetti sakkizdan oltiga tushirish qiyin emas ammo o'ttiz to'rtdan o'n ikkiga tushirish mumkin oltiga tushirishni ayta olmayman ya'niki kompensatsiya qandli diabetning kompensatsiya davrida uni normani yuqori chegarasigacha tushirib olishingiz hech ham qiyin emas mana shu sirlarni qanday o'rgansak bo'ladi haqiqatdan psixologiya va siz aytayotgan sog'lom turmush tarzi sog'lom ruhiyat tarzi orqali qandli diabetni to'xtatishni iloji bormi yuz foiz bor endi hamma doktorlarga o'xshab mana bu dorini ichasiz mana bu dietani qilasiz degan yo'lmi yo'q bu boshqa yo'l bu harakatlanishingizni ko'paytirish modda almashinuvni ko'tarish va sizni sog'lom turmush tarzingizni paydo qilish yo'li bu yengil yo'lmi bu og'ir yo'l bu mashaqqatli yo'l ammo javob bersa bo'ladigan yo'l men o'z e, tajribamda mana shunday qandli diabetga duchor də bo'lib keyin o'sha narsani qabul qilaolmagan insonlar bilan ishlaganimda ularni yuragiga yorqinlik beruvchi gaplar gapirganimda sizni aytganingizga amal qilsak tushadimi deganda yuz foiz tushadi va o'sha insonlar manga telefon qilib mana uch oydan beri qonimda qand miqdori ko'paymayapti man siz tuzib bergan rejim bilan yashayapman siz tuzib bergan rejim bilan fikrlayapman xarakterimni o'zgartirdim Mayu, mayuslik xarakteridan xursandchilik xarakteriga jahldorlik xarakteridan vazminlik xarakteriga o'zimni olib o'ta oldim degan insonlarni o'z hayot kasbiy tajribamda ishlab ko'rib shu narsaga muvaffaq bo'ldik sizga ham taklif etamiz hurmatli suhbatdoshim qandli diabetdan chiqishni yo'lini topolmayapsizmi dorilar davolanishlar faqatgina qisqa natija bermoqdami demak siz butkul o'zgarishingiz kerak butkul hayot tartibingizni o'zgartirishingiz kerak jahlli e, ishni tashlab bo'lmaydi u sizni boqyapti farzandlaringiz bilan munosabatni siz e, aytgandek qilib bo'lmayapti ammo sizni sog'ligingiz turgan joyda o'sha şey, ishxonada ishlab ham o'sha oila şey, e, balandpastliklarini zimmangizda ko'tarib ham sog'lom bo'lish imkoniyatingiz bor bizga murojaat qiling to'qson beshlik bir yuz oltmish olti yigirma olti oltmish ikki raqamiga va qandli diabetdan qutulish yo'llarini xarakter to'g'rilash orqali xarakter kasalligidan batamom qutulish yo'llarini sirlarini biz bilan muhokama qilish uchun bizga murojaat qiling